assalomu alaykum havo mavjudlarda ozodlikning ozod azad nazar dasturi mikrofon oldida abdulla iskandar bugungi mehmonimiz yaqin sharq bo'yicha mutaxassis jurnalist hamkasbim shohida yoqub shohida assalomu alaykum assalomu alaykum demak savolim turkiyadagi referendum yakunlari va bularni turkiya istiqbolidagi roli chunki eng so'nggi yangiliklarga ko'ra turkiyada ellik bir foiz atrofida ovoz qozonib iqtidordagi prezident rejab toyib erdog'an tarafdorlari uni o'sha adolat va taraqqiyot partiyasi tarafdorlari g'olib e, chiqdi qirq e, to'qqiz foiz aholi yo'q dedi ya'ni konstitutsion o'zgarishlarga buni masalan angela merkel aytdiki e turkiyada demokratiya g'alaba e, qozondi dedi birovlar aytyaptiki e, yana islomchilar g'alaba qozondi deyishyapti ya'ni katta shaharlarda ya'ni ankara adana izmir bursa mersin boshqa shaharlardagi o'sha intellektual saviyasiu yuksak bo'lgan xalqn unga ovoz bermaganligi ham bir e, signal bo'ldi va bu yomon emas deyishyapti sizni fikrlaringiz marhamat avvalambor bu demokratiya turkiyada demokratiya g'alaba qozondi ayta olmaymiz chunki masalan kompaniya referendumdan oldingi kompaniya juda ko'p нарушенияlar bo'lgan masalan yo'q tarafdorlarga miting o'tkazish ruxsati berilmagan aksariyat holda undan keyin turkiyada o'tgan yil iyul oyida davlat to'ntarish harakatidan keyin turkiyada hozir favqulodda holat favqulodda holatda na saylov na referendum hech narsa o'tkazilmaydi shu iyuldan iyuldan keyin taxminan ikki yuz o'ttiz bir jurnalist hozir qamoqda yuzdan yuzdan ortiq nashriyot nima media kompaniyalar yopilgan undan keyin referendumdan oldin Uh, da, har, ham davlat uh, televideniyasida hamda xususiy televideniyalarda aksariyat holda faqat ha ya'ni referendum uh, va o'zgarishlar tarafdorlariga uh, ovoz berilgan shu yo'q tarafdorlarga uh, ovoz deyarli berilmagan shuning uchun masalan uh, referendumdan oldin uh, akp partiya tarafdorlari aytishganki yetmish foiz uh, ovoz olamiz hech narsa bo'lmadi faqat ellik bir foiz нарушения lar bo'lgan va shuning uchun hozir muxolifat aytyapti qaytadan qurish kerak shuni shohida o'tgan saylovlardan biz bilamizki ma'lum bir g'alaba qozongandan keyin akp partiyasini qoidasiga ko'ra balkonga chiqib qo'lini bunday qilib nima qilish kerak edida xalq bilan muloqotda qilardi yoki dovd o'g'li ham erdog'on ham bu safar saroyni ichida qanaqadir bir bosiq bir ma'ruza qildi ya'ni bu ko'p ovoz olmaganidan bir nima bo'ldimi hafsalasi piri bo'ldimi ha hafsalasi piri bo'ldi chunki уже referendumdan oldin hamma aytdiki yetmishdan ortiq ovoz beramiz ovoz olamiz olishmadi ya'ni bu nima ko'rsatadi shu turkiya jamiyati ikki tarafga bo'lgan ya'ni intelligent intelligensiya ayolmamiz chunki baribir yo'q degan odamlar nafaqat intelligentlar u oddiy odamlar ham shuning uchun menimcha biroz xafa bo'ldi erdog'an lekin ildirim bosh vazir aytdiki juda yam yaxshi demokratiya demokratiya yuti yo'q bu demokratiya deb hisoblanmaydi hech qanaqa standartlarga bu demokratiya emas bu turkiyaning ya'ni sultanat nimasiga o'tkazish bir jarayon va agar masalan prezidentga cheklanmagan ya'ni polnomoчiyalar berilgan holda ya'na o'n ikki yil ichida -de, bu demokratiyaga xos kelmaydi masalan hozir erdogan agar masalan o'tsa ham mahkamalarni hokimlarni ham tayinlash mumkin bo'ladi katta parlamentni распускать ham qilish mumkin hammasi qilish mumkin ya'ni hech kimda e balans yo'q va проверкаlar yo'q unda ya'ni u qandaydir qan sultonga aylandi demokratik bu turkiyani demokratik hozirgi turkiyani demokratik davlat deb ayta olmaymiz bu juda yam bir afsus holat chunki yaqin sharqda musulmon davlatlar ichida isrolni hozir nazarga olmaymiz uh, shu musulmon davlatlarda turkiya yagona bir uh, misol bo'lgan ya'ni bu musulmon davlat lekin uh, dunyoviy bir tarzi bor lekin hozir u dunyoviy emas u turkiya nima islomiy davlatmi yoki avtoritar diktaturaga aylanyaptimi shu juda yam katta savol endi shu o'rinda pashshadan fil yasayapti deb ayb qo'yishadida xo'sh nima bo'libdi prezident boshqaruviga o'tsa mana fransiya prezident boshqaruvida amerika qo'shma shtatlari prezident vakolati bo masalan germaniya unaqa emas ya'ni bu bilan fransiyada yoki amerikada ahvol yomon qolmayaptiku shu ma'noda chunki shu davlatlarda уже отработаны checks and balances sistema проверок и сдержек ha, have, having, ha, ha lekin turkiyada xuddi shunaqa yo'q ayniqsa o'tgan yildagi voqealardan keyin qolmabdi masalanbrbir bir, bir, bir yuz mingdan ortiq davlat idoralarida ishlagan odamlar bo'shatildi u odamlar qani nima bo'lyapti ular bilan nimaga shuncha universitetlar maktablar yopildi nimaga shuncha jurnalist qa qamoqda lekin hech kim nima favqulodda holatda bir bo'lgan davlatda hech kim hech prezidentni tekshirmaydi prezidentni tekshirish kerak shuning uchun parlament bo'lishi kerak agar masalan parlament demokratik tarzda salinmasa qanaqa demokratiya haqida biz aytishimiz mumkin endi barcha ko'pchilik tahlilchilar g'arb tahlilchilari turkiyani ertangi kunni bir qop qora shaklda ko'rmoqdada ya'ni turkiyani baxti qaro bo'ldi degan ma'noda lekin xuddi shunday narsalar breksitdan keyin britaniya haqida aytildi ya'ni britaniya hayotini davom ettiryapti tramp kelsa amerikani kuni qora bo'ladi dedi ya'ni amerikada hayot davom etyapti shu ma'noda o'sha qora rangni ichida bir boshqa seriy ranglar ham bormi ya'ni shu qadar umidsizlikmi e, sizni fikrlaringiz baribir hayot davom etadi har bir nima shimoliy koreyada ham hayot davom ettiryapti lekin <laughs> qanaqa hayot bu bo'ladi agar masalan turkiya xalqining yarmi deyarli yarmi qismi shu referendumga qarshi bo'lgan попрavkalarga qarshi bo'lgan shu odamlarning ya'ni kariyb ellik foiz aholining мненияsini agar nazarda tutmasa qanaqa holatga holatda bu davlat qoladi bu katta bir savol yaqin sharqda hozirgi vaziyatda suriyada urush isia bor qanaqa qilib turkiya demokratiyasiz ish olib boradi kim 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 qiladi shuni masalan hozir um, erdog'an erdog'anning menimcha eng asosiy maqsadi o'z shaxsiy uh, kuchni ambitsiyalarbor ambitsiyalari bor masalan menimcha u уже ikki ming ikki ikki ming ikkinchi yildadavl hukumatga keldi haliyam o'sha yerda menimcha hozir uning eng asosiy maqsadi bu o'sha yerda hokimiyatda qolish u turkiyani o'ylamaydi turkiyani o'ylansa modernizatsiya demokratiya kerak shu davlatga masalan hozir iqtisodiy ahvoli yomon lekin <imitation> u suriyaga o'z burni tiqib ya'ni im yaqin sharq az боркаga ya'ni o'z davlatda tartib avval o'tkazsin undan keyin boshqa davlatlarga ham aralashishi mumkin bo'ladi menimcha ozarbayjon varianti haqida gapirishyapti ozarbayjonni bilasiz haydar aliyevdan ilhom aliyevga o'tdi endi xonim aliyeva mehribon aliyeva ham vitse prezident shunaqa bir oilaviy boshqaruv kecha erdog'an saylovga kelganda bolalar chaqasi bilan keldi kuyovi kuyovi nima energetika vaziri u ham keldi va aytishyapti o'sha kuyovi prezident bo'lishi mumkin o erdog'ani ham o'g'li ham bor kuyovi ko'proq aytisyaptida ya'ni bu narsani bu narsa sng davlatlarida bor mavjud lekin yaqin sharq mamlakati bo'lgan turkiya uchun nima xatari bor buni bu turkiya menimcha shu shu yo'lda bormaydi chunki na ozarbayjonda na masalan o'zbekistonda demokratik traditsiya yo'q bo'lgan hech qachon lekin turkiyada otatyukdan keyin demokratik traditsiya bo'lgan shuning uchun aholi odamlar o'rgandi shunga ya'ni menimcha agar erdog'an yanada o'z kuchini nima укреплят qilsa o'z kuyovini yoki o'g'lini tayinlansa baribir uni o'zining partiyasida norozilik katta bo'ladi chunki masalan davlat to'ntarish harakatidan oldin gulan harakatining ko'p odamlari uni поддерживать qilganlar lekin oxirgi yillarda erdog'an avtoritar bo'lib qolgan shuning uchun aholi norozi bo'lgan va menimcha agar u masalan azarbayjondek o'zini tutsa baribir odamlar norozi bo'lib ko'chalarga chiqishadi uning uning tarafdorlari hozir unga ovoz berganlari shu provinsiyalarda diasporalarda baribir ular norozi bo'ladi man hozir siz bilan gaplashishdan oldin ankaraga telefon qildim ankarada bir o'zbekistonlik yigit e, p ya'ni kandidatlik doktorlik ish yozyapti siyosatshunoslik bo'yicha ismini aytmaymiz u kishi oldin bizga gapirib turar edi gapirmang deyishibdi va aytdiki e, turkiya o'zbekistonga aylandi dedi shuni sezyapman dedi lekin tarozini bu tarafiga qarasak juda ko'p o'zbekistonliklar xursand aytyaptiki mana musulmonlar g'alaba qildi degan bir eforiya bor va sizni ayblashadi shohida o'sha musulmonlarni yutug'ini ko'r olmayapmi <laughs> man musulmonlarga qarshi emasman man demokratiya uchun demokratik davlatda ham musulmonlarga musulmonlarni bir qismi aytayapti masalan xii demokra kufr deydi shariat yaxshi deydi shunaqa deyishyaptiku yoki boshqalarga ham joy berish kerakku davlatda ya'ni musul, demokratiya musulmonlarga qarshi emas aksincha demokratiya musulmonlarning haqlarini himoya qilyapti ya'ni buni lekin нормальный demokratiya bo'lishi kerak xuddi erdog'andeki demokratiya emas erdog'andan oldin ham demokratiya shunaqa musulmonlarni haqlari baribir nima qilingan buzilgan ani dunyoviy nimalarni buya noto'g'ri lekin sistemani выправлять qilish kerak man musulmonlarga qarshi emasman masalan misrda muborakdan keyin kim keldi hokimiyatga alixon al muslimin musulmon birodarlar keldilbirodarlar keldi lekin baribir ularning davlatni boshqarish nimalari yo'q bo'lganku nima bo'ldi misrda yomon bo'ldi lekin turkiyada boshqa bir narsa ak partiyasi ha u ham musulmon birodarlarga o'xshash o'xshatilgan bir struktura lekin uni davlat ishlarida tajribasi bor shuning uchun baribir xap qolsin lekin dunyoviy turklarning nuqtai nazarini va xalqlarni ham iltimos hurmat qilsin shohida ikki ming ikkinchi yilda erdog'an saylangan paytda man turkiyada edim o'sha paytda saylov paytida taxminan turkiyani sharqida edim ko'rdim o'sha paytda uni saylangan paytini e, o'shandan buyon shuncha yil şey o'tdi e, o'sha paytda aytgan gapi be. demokratiya bu amachdayil arachdir yani, demokratiya bu bir tramvayga o'xshagan narsa yoki liftga o'xshagan bizani olib borib <laughs> qo'ygandan keyin uni demontaj qilib otib yuborsa <laughs> ham bo'laveradi ya'ni bir <laughs> nuqtadan a nuqtadan b nuqtaga olib keladigan qanaqadir <laughs> tramvayda ya'ni bordingiz <laughs> keyin kerak emas yo'q qilib yuborsa ham bo'ladi degan gapni aytib shu narsa hayotga tadbiq bo'lyaptimi shu narsa tadbiq bo'lui bo'ldi уже turkiyada afsus ha tramvayda keldi demokratik <imitation> tramvayda keldi endi demokratiyaga <imitation> qarshi u endi demak boshqalarning nuqtai nazarini ham e'tiborga olmaslik mumkin nimaga <imitation> shuncha jurnalist hozir qamoqda nima uchun <imitation> bu bu nafaqat turkiya jurnalis turkiyada этнический меньshinствоlar kamchiliklar bor masalan armonlar bor nasroniylar bor ko'plari bor lekin ular bilan nima bo'ladi endi shuning uchun man man shaxsan diniy etiqod e'tiqodda asosida tuzilgan partiyalarga qarshiman chunki partiya u nafaqat bitta ideologiyada bo'lgan ayniqsa diniy ideologiyada bo'lgan partiya bu baribir yomon narsa masalan musulmon birodarlari ham xuddi shunaqa ular ham ular demokratiyani qandaydir tramvay deb ko'rgandi va afsus shu narsa butun dunyoda o'zini умеренный ya'ni o'rta tadil o'rta mo'tadil musulmon harakatlari deb aytilayotgan partiyalar harakatlar baribir bir narsani maqsadga tutadi ya'ni hokimiyatga o'tish va o'zining asta asta islomiy agendasini nima nima qilish ilgari surish ho'p referendumga qaytsak referendum paytida masalan jumhuriyat xalq partiyasini muxolifatdagi jumhuriyat xalq partiyasini lideri qilishdor o'g'lini aytishiga ko'ra agar yana bitta iqtidordagi party nimada yana bitta partiya milliy haraqat xalq harakati milliy milliy harakat partiyasini boshlig'i bog'chali o'g'li shu nimaga aralashmaganida referendum masalasi qo'yilmasdi deyishadi yoki buni turkiyani xalqini o'ziga qo'yib berilgan yani, turkiya ichidagi yana ham bunaqa ish bo'lmasdi deyishadi chunki voqeaga tashqaridagi turklar aralashdi tashqaridagi uch millionga yaqin turkni aksariyati erdo'g'anni yoqlab ovoz berdi deyishadi bular norvegiyada germaniyada fransiyada yashaydigan turklar demokratiyani ko'rgan odamlar nimaga nimadan ular hafsalasi pir bo'ldi ko'rib turibdiku mana demokratiyani dunyoviy tuzumni nimaga ular erdog'anni qo'llab quvvatlashdi bu ayniqsa butun diasporaga nafaqat turk diasporasiga bog'liq bir narsa ularda protestniy hislar bor ya'ni ular masalan germaniyada tug'ilgan bo'lsa ham baribir turkiya ular o'zini turk deb his qilishyapti olmonliklar emas shuning uchun agar masalan erdog'an va ular albatta hozirgi bo'lgan hokimiyatni baribir qo'llab quvvatlashadi erdog'an ular ular uchun erdog'an hozir katta uh, uh, ovropa ittifoqi ta tarafidan katta uh, tazyiqda uh, uh, kritika qilinyapti tanqid qilinyapti shuning uchun hozir biz ya'ni diaspora sifatida turk agentlar sifatida hozir bu erdog'anni uh, biz qo'llab quvvatlashga shunaqa juda ham katta hissa bor bu ham arman uh, armanlarga uh, amerikada armanliklar yashaganlar um, ham tegishli ham uh, amerikada yashagan yahudiylarga tegishli isroil haqida gapiradigan bo'lsak shunaqa bular ichida faqat eron diasporasi biroz boshqacha chunki ular asosan demokratiya uchun shu imomlarning rejimini nima buzish tarafdorlari shuning uchun ular boshqacha lekin aksariyat diaspora xuddi shunaqa shuning uchun men uchun turklar almoniya fransiya niderlandlarda turklarning ovoz berishi natijalari manga harat hayronga solmadi shohida biz bu narsani o'zbek tilidagi eshitishda muhokama qilyapmiz va o'zbek auditoriyasi uchun o'zbekiston va o'zbekistonliklar uchun nimani bildiradi bu narsa yo'qotishmi topishmi chunki o'zbeklar xursand mana bo'larkanku кратко срочный перспективada balkim markaziy osiyo odamlarga bu yaxshi chunki baribir bizani na panyurkizm hissi bog'laydi va musulmon ya'ni degan hissi bog'laydi ammo uh, uzoq agar qarasak turkiya markaziy osiyo uchun doimo uh, bo'lgan qanaqadir uh, namuna uh, modernizirovanniy davlat demokratik davlat ham musulmon davlat ham iqtisodiy rivojlanish bor hozir agar masalan turkiya ko'proq markaziy osiyo davlatlariga o'xshatgan uh, bo'lsa albatta biz qayerga qaraymiz kimni o'zimizga namuna qilamiz musulmon davlatlardan turkiya turkiya bata... uh, markaziy osiyo davlatlari xususan o'zbekiston uchun model bo'lmay qoldi o'rnak qoldi faqat hozir faqat bitta model qoldi bu malayziya agar musulmon davlatlar haqida gaplashsak gapiradigan bo'lsak malayziya bu yagona bir hozirgi uh, namuna afsus turkiya bo'lmabti shohida yokub markaziy osiyo va yaqin sharq bo'yicha mutaxassis ozod nazar mehmoni bo'ldi eshitishni pragadagi studiyada abdulla iskandar olib bordi ertangi qorong'ulikni tafakkur kuchi bilan yoritishga urindik nima bo'lar ekan turkiyada deb rahmat hammaga sog' bo'linglar yangilik faktdir har qanday fakt savollar tug'diradi o'sha savollar javobini begim kunlarida ozod nazarda tinglang